Sizlar bilan men yana o'sha Samuray Sira bolalar. Bugungi o'yinda shu klaviaturalar o'yinini o'ynaymiz. Bir o'zimiz o'ynab ko'ramiz. Hozir men ozgincha kuchayib qo'yganman. Bitta reversam qildim. Keyin menga bu o'yin yoqib qoldi. Shuning uchun ham video qilib o'ynashga qaror qildim. Mana shu yerda tushib ketaveryapman. Qulashini qaranglar buni. Shokoladga qo'yib, qani ana og'zini o'zgartirib ishlasa bo'larmikin bu? Bilaman buni. Bu haligi ekan. Aura ham bor ekan bu o'yinda. Mana. Ye. Kichkina oy. 21-o'yin bo'ldim. Zvuk, teleport. Bu to'xta. Bu nima ekan? Teleport qilar ekan kubiklarga. Menda hozir 33 ta kubik bor. Mana. Shokolad. Shokolad. Qo'yib ko'ramiz. Qani? O! Mana shunday yuradi. Qani yana bittasi. Nima? Va, yaxshi ekan bu ham. Lekin sizlarga yoqmashi mumkin deb shokoladga qo'yaman. Rang nima bo'lib ketdi? Yo'q. O'zimda bo'ldi. 22-rang bo'ldik. Bolalar. Hozir bu yerdan o'tib ketamiz. 23. 20 ta men buni ham o'taman. Voy, tushib ketdim. Yo'q bolalar. Hozir videoni to'xtatib, yana o'sha joyga qaytib kelamiz bolalar. Va do'stlar, yana o'sha joyga qaytib keldik. Hozir o'tamiz. Va ketdik. O'tdim. Bunda nechida? 30da. Qani kuchayamiz bo'lmasa. 30da ekan. 25. Necha deshdi? 25 bo'libdi. Reverse qilamiz. 30 tadan beryapti. Do'stlar, man videoni to'xtatib, yana 30-level bo'lganimda yana boshlayman. Va bolalar, man 25-level ham bo'lib oldim. Voy, o'tishini qaranglar buni. Hoy, menga yetamisan. Kubni olishimga sal qoldi 3 ta. Wins. Men life hack topdim yana aytgancha do'stlar. Mana bu chekkadan yursalar tegmaydi ekan. Mana ko'plar va sizlarga life hack ham topib qo'ydim. Bu yoq nima ekan? Va oppa, ay. Uy, yomon boshimga bordim-ku. Yo'q, o'lib qoldim-ku. Bolalar. Wow, maza qilyapti. Zo'r o'yin ekan. 899 Robux bu nechi? Robux. 1919. Nimalarda aytyapti bular? Nima? Бесплатный. Obuna bo'l deyapti. Yo'q, obuna bo'lma emas. Qanday turibman bilmadim-ku, lekin baribir turibman. Bitta победа ni olardim. Do'stlar, o'tyapmiz. Judayam yaxshi bo'lyapti. Hozir o'tishga harakat qilaman. Solligina qoldi, bolalar. Bolalar, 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 voy bola. Voy, o'tolmayapman nimaga? 29 ham o'tolmayapman level. Bolalar, hozircha balerina Sizlarga Real yoqadimi yoki Barsami? Kommentariyaga yozib ketinglar. Va videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin, bolalar. Man tezroq 100 mingta bo'lishim kerak. Bu mani haqiqiy orzuyim. Undan ham ko'p orzuyim bo'lsa, man 100 million bo'lish. 100 millionni hayotda yig'ish bo'lmasa kerak. Bolalar, bilasizlar, Omonxon 3 million bo'ldi. Bilsangiz, men ham 3 million obunachiga erishishni xohlayman. Buning uchun sizlar like va obunani bosib qo'llab-quvvatlab turishingiz kerak. 100 ta virus. 35 ta bo'ladi. Mana buni olaman. 150dan beryapti. Kuchayishimni qaranglar. Yana ozgincha kuchay, videoni davom ettiramiz. Xullas, bolalar, men kuchagim kelmadi, shuning uchun ham yana videoni boshlab ketdim. Kuchagim kelmadi emas, sizlar bilan kuchagim keldi. Oppa, oppa. Mana shu zonadan o'tmagunimcha qo'ymayman. Yetolmaysan, kel, kel. Yetolmaysan, kel, kel. Yetolmaysan, kel. Yetoldi. Ha, mayli, bolalar. Yetarlicha kuchaydik. Hammaga xayr. Man tezroq 100 mingta bo'lishim kerak. 100 mingta bo'lsam, men yuzim bilan stream videolar qilaman. Hamma xayr. Yo, mana bu nimaga sekin yuryapti? Kamalayli mana qanaqa. Bo'pti, xayr.